Yani biz de ikinci kısmını başla yapıyoruz. Neyle alalımız? Demek birinci kısım kim korumaya gözü koru varış gerek. Siz bunu koysanız haklı yapılışken bu ise yani bu kısmımızda demek tengiz ve katengiz haklı yapılışlarımız. Mesela tengeniz x ten a geten yolu diyen bu ise a bir yerde ıhtiyarı ise a değişli er ıhtiyarı ise aynısı. Bu 10 bölüşe mümkün 20 geten bölüşe mümkün. Tengeniz yani grafik değişli bu ise çekisi 2'ye kadar yeter. Demek a'yımız adlı bir tümün kaydası var. X beraber arc tangens a plus p endi qo'ysam bo'ldi deydi. Unda na bir plus minusi bor, na bir minus birni yalinsi degan narsalar bor, hech narsa yo'q bo'ldi. Shunchaki arc tangens a plus p. Katangens ham xuddi shunaqa. Katangens x teng a ga bo'lsa a ham xuddi shunaqa ixtiyoriy sonni olishi mumkin. Ya'ni x imiz teng bo'ladi arc katangens a plus p n. Ikkalasi ham p ni qo'shiladi. E'tibor beringlar. Qoidalar jihatdan sinus tangens katangensda har doim pm bo'ladi. Qoida jihatdan xususiy holat demayapman. Va bitta kosinusda nima bo'ladi? 2 pm bo'ladi qoidasida. Xususiyga aralashtirib qo'ymaydi. Endi qaranglar. Tangens x qachon 1 ga teng bo'ladi? Yozasizlar x barobar qachon 1 ga teng bo'ladi aslida? Pi taqsim 4 da deysizlar. Arc deb o'tirmanglar. Shunchaki pi taqsim 4 da plus har pn da deysizlar bo'ldi. Tushunarli? Buni xususiy holati yo'q. Shunchaki bu. Alohida buni 1 ga teng bo'lgani, minus 1 ga, 0 ga degan holatlar mavjud emas. Shunchaki bu. Mana shuni o'z tushuntira oldimi? Minus 1 ketsa-chi? Shunchaki pi taqsim 4 deysizlar, oldinga minus qo'yib qo'ysizlar bo'ldi. Pi minus degan narsalar yoki plus minus degan narsalar minus 1 dan yanasi hech narsa yo'q bo'ldi. Faqat shuni o'zi. Masalan, tangens x teng minus ildos 3 ga teng degan bo'lsa, agar shunchaki yozasizlar, x barobar qachon ildos 3 ga teng bo'lishini o'ylashimiz kerak. Qachon ildos 3 teng bo'ladi? 60 gradus, ya'ni pi taqsim 3 ta deyman. Oldinga minus qo'yib qo'ygan bo'ldi. Plus pn degan javobni berasiz. Sizlarda muammo bo'lmasin, minusga qachon teng bo'lish. U sinusda bo'lsin, kosinusda farqi yo'q edi. Minusligi songa teng bo'ldim, u narsa shunchaki ichkari oddiy son o'ylashimiz kerak. Minusligi bu oddiy qanaqadir shartlarni bajarishga yordam berardi bizga. Mana shu javob. Endi katangensni xuddi shunaqa ahvol, masalan, katangens x qachon ildos 3 taqsim 3ga teng bo'ladi deydigan bo'lsak, yozishingiz kerak. X barobar ildos 3 taqsim 3ga, ya'ni 60 gradus bo'ladigan bo'lsa, p taqsim 3 oldiga hech narsa yozmaysizlar, plus pn degan natijani chiqarib qo'ysanglar bo'ldi. Hammasi xuddi shunaqa ahvolda ketadi. Minusdagi oldiga minus qo'yib qo'ysanglar bo'ldi, hech narsa o'zgarmaydi. Demak, mana shu tartibda hisob kitob qilinar ekan. Ana endi misol tartibi qanaqa ishlaydi? Misollar qanaqa keladi? O'zi umuman sinus bo'lsa, kosinus bo'lsa, misollarni ko'rish boshladik. Qarang. Misol uchun sinus x birinchi misol masalan, sinus x ko'paytirilgan hozircha faqat sinus x ko'paytirilgan mayli, kosinus sinus x kelinglar minus 1 taqsim 2 teng 1 ta 2 ta sinus x qilamiz va mana bu joyiga masalan 1 ni qo'yamiz misol. Mana shu misol berilgan bizga. Nima qilamiz? Keling, mana bu joyni ham 1 taqsim 2 qilaylik. Mana bu 2 bo'ladigan bo'lsa, bu yoqqa 1 taqsim 1 bo'ladi, 1 taqsim bo'ldi. Endi mana shu misol berilgan bizga. Nima qilamiz? Hisob kitob bo'lsa, oddigina 2 ta sinus x tenglab ishlaganda ishlaysizlar. 1 taqsim 2 bu yoqqa plus bo'lib o'tadigan bo'lsa, 1 ta umumiy 1 taqsim 1 taqsim qo'shilib 1 degan natija chiqadi. Ko'paytirib turgan bo'lsa, bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi, ya'ni sinus x barobar 1 taqsim 2. Mana bu ko'rinishni keltirib oldim mana, haqiqiy. Mana bundan harakat boshlamayapti, qanaqadir ko'rinish beryapti. Hisob kitob qilib bu yoqqa yetib keldim mana. Tushunarli? Ana endi mana shu vaziyatda oddiy bu xususiy holat emas. Xususiy bu 1 minus 1 0 da bo'ladi butun qiymatlarda. Mana shu oddiy sinusni hozirni chap tarafda qolgan hamma sonlar o'ng o'tkazib olasizlar. X yozasiz, x barobar deydi. Musbat son qoidaga tushadi, minus 1 ni n-chisi bo'ladi, chunki plus 1 bo'lmaydi. Plus 1 bo'lishi mana bu nima bo'lishi kerak ishorasi, minus ishora bo'lishi kerak. Qachon 1 taqsim 2 kelishadi sinusimiz? 30 gradusda. Pi taqsim 6 deysizlar, har doim pn qo'shib qo'yamiz bo'ldi. Hech narsa o'zgarmadi. Faqat qonuniyatni bildim, minus 1 n-sidan boshlanishini bildim va pnligini bildim. Mana buni yozib qo'yish muammo emas, ikkalasini to'g'rilab qo'yish. Tushunarli? Bo'ldi. Masalan, ikkinchi misol yozaman, qaranglar. Sinus x ko'paytirilgan kosinus x barobar kelinglar. Bundan ham misol uchun 2 deymiz misol. Mana shu misol berilgan bizga. Nima qilamiz? 2 emas, 1 taqsim 2 deymiz. Mana bu narsa nimani beradi bizga ko'paytma aslida? Keltirish formulasida, ya'ni ikkilangan formuladan foydalanib 1 taqsim 2 sinus 2x ni beradi esizlarda bo'lsa. Formulani beradi. Shu trigonometrik tenglamani aynatlarni yaxshi bilish kerak. 1 taqsim 2 ikkalasi ikkini bir proporsiya qilsam ikkalasi qisqarib ketadi, ko'paytma bo'lganligi uchun sinus x nima bo'lib qoladi? 2x teng 1 ga degan tushuncha paydo bo'lib qoldi. Mana bu 2x ku oddiy x emas-ku degan savol bo'lmasin. Xayolimizda oddiygina x turibdi, shunaqa o'ylaylik, tushunarli? Endi bu qanaqa holat bo'lib qoldi? Xususiy holat bo'lib qoldi. Xususiy holatda har doim nima qilardik? U hech qanaqa minus 1 ning n-siga tushmasdi.
Mana bunu yozaman. 2x deb olaman. Hech narsa esimda yo'q. Oddiy x sifatida qarayapman hozircha. Barobar. Qachon birga teng bo'ladi sinus x'imiz? 90 gradus, ya'ni pi taqsim 2 da va har doim 2 pi'n qo'shasizlar. U sinusda ham, kosinusda ham eslab qo'yinglar. 1 ga minus 1 ga teng bo'lgan paytda. Bo'ldi. Mana bu javob chiqqandi. Qarasam, mana bu oddiy x emas ekan, 2x ekan. Ko'paytirib bu yoqqa nima o'tadi? Bo'lishib o'tadi. Bizga x kerak, 2x kerak emas. X barobar pi taqsim 2 bu yoqqa bo'lsam 4 bo'ladi. 2 ni bunisiga ham bo'lsam plus pn degan natijani olar ekanmiz. Mana bizning haqiqiy yechimimiz mana shundan iborat bo'ladi. Demak, mana bu joy 10x bo'ladimi, 5x bo'ladimi, ahamiyati yo'q ekan. Oddiy x sifatida qarab turib, oxiridagi 5 yoki 10 ni bu yoqqa nima qilib qo'yish kerak ekan, oxirida bo'lish qobiliyatini qo'ysak bo'ldi ekan. Yozib olamiz. Demak, 3-chi savolimizda demak, to'plam misollarga o'tishni boshladik. Bilamiz, to'plamdan o'tamiz darsliklarimizni. Demak, to'plamdan 3-chi savoldan boshlayapmiz. Uje ko'rgan misollarimiz, bunga o'xshamagan misollarni ko'rishni boshladik. Kosinus x sifatida qarayapman. Nima qo'shib ayirish muhim emas. Kosinus x teng 0 bo'lib turibdi. Bu qanaqa holat? Xususiy. Tushunarli, chunki 0 minus 1 bu xususiyga tushadi. Yozaman. Qachon mana buni x sifatida qarayapman, oddiy mana buni 2x minus pi taqsim 4 ni x deb o'ylayapman. Bari mana x barobar deb boshlayapman. Qachon 0 ga teng bo'ladi? Kosinus har 0 ga teng bo'ladigan narsasi bu pi taqsim 2 da plus har pn da deganda. Pn bu 0 da har doim. 1 bilan minus 1 da 2 pn yozilardi. Qayta aytyapman, o'sha esinglarda qolsin deb. Endi oddiy tenglama ishlaganda x ni topishimiz kerak. 2x barobar pi taqsim 4 bu yoqqa plus o'tadi. Demak, pi taqsim 2 plus pi taqsim 4 plus pn. Demak, hisob kitob qilsak, 2 ta beradigan bo'lsa, mana buni o'zini hisob kitob qo'yapman sizlar bilan. 2 ta bersam, 3 pi taqsim 4 plus pn bo'lgan ekan. Biz nimani topdik? 2x ni topdik hozir, mana bunga teng ekan. O'rtani ko'paytirish bu yoqqa bo'lish qilib o'tsam, x barobar 3 pi taqsim 8, ya'ni 4 tagiga tushyapti bu. Plus 2 ni bo'lsam, pn taqsim 2 degan umumiy javobni oldik. Mana biz qidirayotgan x'ning javobi. Bunaqa muammoli narsa emas ekan. Oddiy x sifatida qarasak bo'ldi ekan. 11-chi savolga e'tibor beringlar. 11-chi savolda aytilyapti mana shu tenglama ishlang deyilgan. Kvadrat kelsa sizlarga maslahatim darajani pasaytirganlar ma'qul. Pasaytirmasdan ham ishlasa bo'ladi. U yana bitta qonuniyatga to'g'ri kelib qoladi. O'shaning sizlarga qonuniyatni ko'paytirmadim-da. To'rtta qoidani o'rgatib qo'ydim, o'sha bo'lib ketasiz deb qo'ydim bo'ldi. Qonuniyat ko'paygan sari esidan chiqishni boshlaydi. O'shanga ozgina erinmasanglar hisob kitobda cho'zilamiz. 4 sinus kvadratni, ya'ni mana buni yarim burchak sifatida qarayman. Ya'ni 1 minus kosinus 2x bo'lsa bu yoqda nima bo'ladi? 4x taqsim 2 degan formulamiz bor edi. Agar bu x bo'lsa bu yoqda 2x bo'lardi. 2 marta katta burchak bo'lardi. Barobar 3 ga teng. Demak, mana bu narsa qovushtirib, mana bu narsa 2 ila qisqarsa bu yoqda 2 qoladi. 2 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tsa 3 taqsim 2 bo'ladimi? 1 minus kosinus 4x barobar 3 taqsim 2 ga. Ya'ni 1 yarim. Bu yoqqa minus bo'lsa, ya'ni 1 mana 1 yarim, bu yoqda 1 da minus qolsa 0,5 qoladimi? Minus kosinus 4x barobar 0,5imiz 1 taqsim 2 degan. Ana endi bu yoqqa minus bo'lib o'tadigan bo'lsa ishoramiz kosinus 4x barobar minus 1 taqsim 2 ga. Bu xususiy holatmi yoki qoidaga tushadimi desa, albatta bu nimaga tushadi? Qoidaga tushadi. Chunki bu xususiy emas, chunki xususiyda butun son bo'lishi kerak. Minus 1 e'tibor, mana bu minusiga ehtiyot bo'lamiz. Demak, qachon 1 taqsim 2 teng bo'lar? 4x deb yozib olaman. Mana buni oddiy x sifatida qarayapman. 4x ga e'tibor bermasdan. Barobar. Plus minus qo'yamiz. Qoidada har doim kosinusnikida. Qovus ochaman. Minusi borligi uchun pi ni yozaman. Har doim qachon 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi deydigan bo'lsa, agar 60 gradus, ya'ni pi taqsim 3 deyman. Plus qo'yib qo'yaman, minus qo'yib qo'yaman oldiga. Pi minus pi taqsim 3. Plus nima qilardim? 2 pi ni qo'shib qo'yardim sizlarda bo'lsa. Demak, mana buni hisoblab kitob qilsam, natijada kelib chiqadiki 4 x barobar plus minus 3 pi taqsim 4 plus 2 pi degan javobni olamiz. 4 bu yoqqa oddiy 4 x emas, x emas. 4 ga bo'lib olsam x barobar plus minus 3 pi taqsim 16 plus 4 bu yoqqa o'tsa 2 bilan qisqarsa pi taqsim 2 degan javobni olar ekanmiz sizlar bilan. Endi kimdir o'ylashi mumkin. Men shundoq minus 1 taqsim 2 nechligini bilardim o'z aslida men. 2 pi taqsim 3 da erishishini bilardim, 3 pi taqsim 4 da erishishini bilardim. Ya'ni 150 gradusda bo'lishini bilardim, 135 gradusda uzunman. Minus 1 taqsim 2 ni bilardim qiymatini deydigan bo'lsa, agar to'g'ridan to'g'ri mana shu 2 pi taqsim, mana 3 pi deb qo'yib 2 pi taqsim bo'lar ekan aslida, uzr. Hop, mana bu 3 da bersam agar 2 pi taqsim 3 bo'lar ekan. Adashib yozib qo'yibman. 2 pi taqsim 3 bu yoqqa bo'lish qilib o'tsam, demak 2 bilan qisqarsa 2 qoladi. Pi taqsim 6 bo'lar ekan mana bu joyi. Bo'ldi. Demak, mana shu ko'rinish, ya'ni 2 pi taqsim 3ligini bilardim deydigan bo'lsa, agar marhamat, bemalol mana pi dan ayirmasdan hisoblasanglar ham bo'ladi. Lekin o'sha
90 ni oshib ketadigan gradusdan yodlamaganlar ko'pchilik yodlamaganlar shunchaki o'ylayapman. 1:2 ni yodlash osonroq bo'lgach, 1:2 erishni yozasizlar. Bidayr qo'yasizlar degan qoidani o'rgatyapman sizlarga. Mana shu qoida umumiy hammasiga tushadi. Xo'p. Demak, darajani pasaytirdik bu savolimizda. 8-chi savolga e'tibor beringlar. Atira 8 ni pastga qoldirdim. Boshqacharoq tipda bo'lganligi uchun oddiy narsa kosinus minus -2:2. Bunaqa misolni ko'rdik. Xususiy emas, qoida. Minusni ko'rsam har doim plus minusni borganim sizlar bilan yozaman. x = minus. Plus minus qo'yardim. Qachon -2:2 erishadi? π/4 da deganmiz. Minus borligi uchun π'dan ayirib qo'yamiz har doim. Plus 2πn. Kosinus juft funksiya 2πn bo'ladi qoidasi eslab qolinglar degandim. x = plus minus. Maqraj bersam 3π/4 plus 2πn degan javobni oldik mana sizlar. Ana endi asosiy narsa. Xo'p, aslida plus minus degani sanda ikkita yechim bor degani, ya'ni x1 demoqchi, 3π/4 plus 2πn demoqchi bitta gap bilan aytganda, x2 degan javobing bor sanda -3π/4 plus 2πn deb ayta olmayapti bizga. Shu ikkita javobim bor aslida deyapti. Umumiylashtirib mana bu ko'rinishda bo'lgan javob. Bu javobni umumiysi mana bu narsa aslida. Nega ajratdim? Sababi mana bu berilgan oraliqda nechta yechiming bor deyapti. Shu yechimlarni topib bergin deyapti. Endi buni ikki xil yo'li bor ishlashni. Hozirgi vaziyatda nima qilamiz? Birinchisi n tegishli z bo'lgan aslida. N tegishli z bu butun son aslida. 1 2 3 4 degan son. Qaraylik. Mana buni hisob kitob qilishni boshladik. N ga 0 degan son tanlaydigan bo'lsam, x imning qiymati nima chiqadi? N ga 0 tanlasam, 0 kare 2π 0 bo'lib tushib qoladi, nima qoladi? 3π/4 qoladi. Demak, 3π/4 mana bu 2π orasiga tushadimi, tushmaydimi? Tushadi albatta. Demak, bitta yechim 3π/4 bo'lgan ekan, sizlar tushunarli? Ikkinchisi n ga 1 berib ko'rsangchi deydi. 1 talasang 1 ham butun son-ku deydi. 1 talasang qaraylar, 2 kere 1 kere 2π, 2π. 2ta π ga yana qanchadir π qo'shilsa, bu degan 2π dan oshib ketadigan son aslida bu. Lekin chegara 0 dan 2π gacha bo'lsin degan shart berilgan bizga. Demak, mana shu vaziyatda x imizdan chiqadigan har qanday natija xato natija, xato emas, to'g'ri, lekin bu oraliqqa tushmaydigan javob chiqib qoladi. Tushunarli? Keyingi vaziyatda n ga -1 bersangchi deydi. -1 ham butun son-ku deydi. Ko'rdikki, 1 dan oshsa demak to'g'ri kelmayapti. Endi orqaga qaytaramiz. -1 berib ko'ryapmiz. Tushunarli bo'lishi maydalab tushuntiryapman hozirgi birinchi misol bo'lganligi uchun. -1 beryapman, -2π bo'ladi mana bu joy. 2ta π dan biror bir narsa ayrilsa, 2π dan kichkina son ayrilsin. Manfiy son chiqadi qanaqadir. Lekin bizda musbat oraliq bergan 0 dan 2π gacha deb. Demak, buni ham javobi qanaqadir javob chiqadi, lekin xato javob bo'lishi aniq ekan. Demak, bu x1 imdan faqat bitta yechim chiqarkan, mana shu oraliqqa tushadigan. Endi x2 ga qarayman. Endi bu alohida misol, alohida javob. N teng 0 tanlayman bu yoqda ham. 0 tanlagan vaziyatimda. Demak, 0 qilsam -3π/4 degan javob chiqadi. 0 bersam -3π/4 0 u 2π oraliqqa tushmaydi. Mana bu oraliqqa tushmaydi. Bu xatolik. Demak, n teng 1 tanlaydigan bo'lsam agar 1 tanlasam 2ta π bo'ladi. Natijada x = -3π/4 plus 2π bo'lib qolyapti. Bu yoqqa 4 ta beradigan bo'lsam agar, ya'ni 4 ta 8 ta π, 3 ta bersam 5π/4. 5π/4 mana buni orasiga to'g'ri keladi bemalol. Demak, 5π/4 imiz bizda yechim sifatida olinadi. Qolgan qiymatlarni qo'shsak oshib ketadi. Demak, ikkita yechimimiz bor ekan, 3π/4 va 5π/4 degan yechimlarimiz to'g'ri kelgan ekan shu oraliqda. Ikkita yechimimiz bor ekan degan javobni tanlaysiz. Endi kimdir aytadi, boya ikkinchi yo'l qanaqa bo'ladi endi deydigan bo'lsa, agar kimdir bilishinglar kerakki, mana birlik an'ana degan tushuncha bor bizda. Birlik an'anamizda mana bu 0 dan boshlab turib, 0 gradusdan boshlab turib, aylanib kelib yoqqacha 2π gacha keladi, ya'ni 360 gradusgacha keladi. Tushunarli? Bir kurak aylanib chiqish, ya'ni butun boshni birlik an'ana to'liq aylanib chiqib, mana shu kosinusning nechta yechimi bor degan masala qo'yiladi. Bizning javobimiz mana edi, e'tibor beringlar. Mana bu joyda 3π/4 plus 2π edi. 3π/4 topaylik sizlar bilan. 3π/4 degani, demak, mana bu 45, demak 135 degan javob. Bu yoqqa 90, mana bu yoqqa gidib, mana bu yoqqa to'g'ri keladi. 3π/4imiz. Mana shu javob bo'lgan ekan. Endi plus 2π nima degan? O'zini o'zini o'tib ketdik mana bu joyda. Plus 2π degan shu turgan nuqtadan bir marta to'liq aylanib chiqqin degani. Mana 3π/4 turibman. Bitta kurga qarab ketyapman, ketyapman. 2π dan o'tib ketib, yangi 2π, ya'ni 3π ga o'tib ketib qo'yapman. 2π dan o'tib ketdim uji mana. Ha, demak chegaradan o'tib ketdim bir marta ichida deyapmidi? Demak mana bu javobim bitta o'zi bo'lgan ekan deyman. Endi mana bu ikkinchi yechimga qarayman. Chunki birinchi yechimda bitta javob chiqdi. Ikkinchisiga qarayman. -3π/4. To'g'ri, minusli qatta deyman. Mana bu joy 0 gradus bo'lgan bo'lsa, bundan bu yog'i musbat bo'lsa gradus, bu yog'i manfiy gradusda bo'lgan. -3π/4 bu yoqda bo'lgan, 3π/4imiz. -135, bu yoq -90, -135 bo'lgan aslida. Endi
Plus 2pn deb qo'yib javobimizda davrida. Plus 2pn degani, ya'ni 2pn degani ust bir marta to'lg'anib chiqqan, mana bu yoqqa qarab ketyapman. 0 gradus musbatga qarab o'tib ketdim mana. Hali 2pga yetib borganim yo'q, men yangi javobga qaytib keldim yani. Ya'ni turgan joyimdan keyingi bir qadamda yangi javobga chiqdim. Mana shu javob shu qorada tushib qolar ekan. Bunisi emas, bitta keyingi qadam tushar ekan. Demak, bitta keyingi qadam qachon bo'ldi desa, bitta 2p qo'shganimdan keyin chiqdi bo'yapti. Ha, demak, aslida yangi javobingga 2ta p inga ya'ni minus 3p taqsim 4 turganingsan, plus 2ta p ni yurganingdan keyin javob chiqdi degan natija bo'yapti. Hisob kitobingda mana shu 5p taqsim 4 degan javob chiqqan aslida. Demak, birlik n'ni hisob kitob qilsanglar ham bo'ladi yoki mana shu n'larga son berish tartibi usulida ham hisob kitobni amalga oshirsanglar bo'ladi. Yozib olamiz.